<globus hystericus> yani, tomokka, tursu, mana shu do'mpaygan joyni oti globus histerikus ya'ni tomoqqa biron narsani tiqilib turishi idrok qilishga javob beradi mana qizil bilan chizilgan bosh miya endi limbik sistema mana bu limbik sistema emotsiyalarga hissiyotlarga buning uchun siz tanangizni bo'shashtirishni o'rganishingiz kerak tomoqdagi tiqilib qolgan judayam azobli endi aytishadiki juda azobli ertadan kechgacha tomog'ingda bir narsa turgandek sezish judayam azobli biz biz shu masalan men mana shu holat bilan ishlayotgan ekanman o'n ikki yildan beri faqat vahima bilan ishlayman hali astag'firulloh tavba qildim bizga jin ta'sir qilgani yo'q shu holatdan chiqarib beramiz assalomu alaykum zebins ahmedovaman psixoterapevt psixiatr psixologman va bizga murojaat qiluvchilarni bir simptomi haqida gapirib bermoqchiman tomog'imga bir narsa tiqiladi uyg'onib ketaman har doim qo'limda suv ko'tarib yuraman tomog'imga narsa tiqilganida vahima kelib o'zimni qo'yarga joy topolmayman lorga bordim shunaqa apparatlar chiqibdi video kamera bilan tomog'imni manga ko'rsatib berishdi sizda nevroz bor tomog'ingizda hech narsa yo'q deyishsa ham tomog'imda bir narsa bor degan shikoyatim to'xtayotgani yo'q degan murojaatlarga javob beraman ayniqsa xalqimizni ichida ichiga jin kiribdi tomog'ida tiqilib bildirayotgan ekan degan gaplarni ham bir yoritib bermoqchiman mana bugun internet bilan ishlaymiz va globus histerikus ya'ni globus degani bilasizlara maktablarda ko'rganmiz yum yumaloq globus bo'ladi histerikus bu isterika so'zidan olingan bo'lib nevrozni isterik nevroz holatlarida umuman nevrozni barcha turlarida ham yopishqoq fikrlar nevrozi isterik nevroz yoki men kasal bo'lib qoldimmi degan holat generalizovanniy тревожный расстройство deymiz ya'ni generallashgan xavotir buzilishlari samatoform buzilishlar ya'ni samatoform buzilishlar degani o'sha tanadagi bir e, butunlikni his qilolmaslik holatlarida ham mana shu globus histerikus e, degan simptom bo'ladi mana globus e, histerikus haqida e, mana rasmlarda sizlarga ko'rsatib e, aytaman mana mana hozir ko'rdinglar mana odam e, tomog'ini ushlab nima qilishni bilmayapti yoki mana globus sisterikus deganda mana sizga ko'rsatib berdi hozir mana e, tomoqda o'sha tiqilib turgan joyni va bundagi simptomlarni e, yozuvini ko'rsalaring e, ingliz tilida yozuv nima uchun bu e, rasmlarni sizlarga ko'rsatyapman mana shu do'mpaygan joyni oti globus xisterikus ya'ni tomoqqa biron narsani tiqilib turishi deyiladi bu holat qayerdan kelib chiqadi degan savolga javob beramiz mana bizni miyamiz miya bosh miyadan iborat mana bosh miya bosh miya xotiraga harakatga dunyoni idrok qilishga javob beradi mana qizil bilan chizilgan bosh miya endi limbik sistema mana bu limbik sistema emotsiyalarga hissiyotlarga mushak tonusiga javob beradi mana limbik sistema endi mana bu talamus yashil bu modda almashinuviga javob beradi va mana bu joyda mana ensa qismida kichkina miyacha joylashgan bu koordinatsiyaga javob beradi va orqa miyaga ulanib ketadi o'rta um, miya uzunchoq miya bo'lib bu a, hayot hayotiy zarur markazlar joylashgan bu joyda nima demoqchiman hissiyotlar mana hissiyotlar o'zgarsa u ikkalasi hissiyot bilan mushak tonusi bitta joyda ele, joylashgan hissiyotlar qanaqa qilib o'zgaradi xavotirli e, fikrlar kelganida qo'rquv e, hissiyoti -ho kelib xavotir hissiyoti kelib insonning ichi g'ash bo'ladi ana shu g'ash bo'lgan paytda limbik sistemadagi o'zgarishlar hissiyot o'zgarishlari mushak tonusi o'zgarishlariga ham olib keladi avvallari aytib o'tganimdek sinistopatiyalar sinisteziyalar va globus isterikoz tomoqda bir narsa tiqilib turishi va undan keyin oshqozonda bir narsa tiqilib turishi oshqozonda biror narsa tiqilib turishi ham mushaklar tonusiga hamda modda almashinuvi buzilganiga bog'liq nima qilish kerak tomog'ida biron narsa turgan odam nima qilishi kerak uzoq payt tushuncha berganlarimga qarab mana shu kitobda ham vahima qo'rquv xavotir kitobida ham bu haqda batafsil tushuntirib berganmanki qachonki inson miyasidagi to'xtovsiz aylanib yuradigan xavotir va qo'rquv fikrlaridan qutulmas ekan tomog'iga tiqiladigan mana shu globus sisterikusdan ruschasiga aytganda ком в горле deydi mana shundan qutulish qiyin bo'ladi buning uchun siz tanangizni bo'shashtirishni o'rganishingiz kerak tomoqdagi tiqilib qolgan juda yam azobli endi aytishadiki juda azobli ertabdan kechgacha tomog'ingda bir narsa turganday sezish juda yam azobli deyishadi shundan qutulish uchun buning uchun esa sizni e, tonusga solayotgan xavotirli fikrlardan qo'rqituvchi fikrlardan qutulishingiz kerak olmayman deb ze u mendan so'ramaydi bostirib keladi uni On, hech qanaqa to'xtatib qolish iloji yo'q deyishadi bilaman iloji yo'qligini bilaman sizdan so'ramay e, sizga bostirib keladigan qo'rqituvchi fikrlar sizni qiynab tashlaganini juda ham yaxshi tushunaman faqatgina unga ishonib o'sha fikrlarni ichiga kirib ketmang bolamga bir narsa bo'lib qolsachi o'zimga bir narsa bo'lib qolsachi keyin bir narsa bo'lib qolsachi degan fikrlarni shunday tushuning shunday his qilingki bular haqiqat emas ularni ichiga kirib qo'rqsangiz mana keladida mana shu hissiyot hissiyot endi mana tanani ko'rsatdimi mana shu tanaga o'zgarish beradi chunki garmonlar ishlab chiqariladida endi tana qotib qoladi endi tanada xuddi tebranayotgandek xuddi hozir yiqilib tushgandek xuddi orqasidan birov itarib yuborgandek boshi tinimsiz aylanayotgandek miyada bu bo'layotgan holatlar bilan birgalikda quloqda shovqin bo'layotgandek his tuyg'ular bo'ladi bu azobli man tushunaman sizni demak globus histerikoz hech qanaqa bir jin e, boshqa narsaga bog'liq emas ekan nimaga amerikadagi e, amerikanes ham ispaniyadagi ispanlalik e, ham lotin amerikasidagi yashovchi ham mana shu nevroz holatida tomog'iga biron narsa tiqilgan simptomi bo'lar ekan shuning uchun bu gaplarga ishonmang biz biz shu masalan men mana shu holat bilan ishlayotgan ekanman o'n ikki yildan beri faqat vahima bilan ishlayman hali astagfirulloh tovba qildim bizga jin ta'sir qilgani yo'q shu holatdan chiqarib beramiz globus hister ketadi yuz foiz ketadi buning uchun biz o'sha yomon fikrlarni xotiradan o'chirib tashlashni sizga taklif qilamiz bu ə, der metodi moen desinsibilization entroprosessing metodi bilan ishlaymiz hamda vilgelm rayxning vegeto terapiya metodi bilan ishlab tomoqdagi mana shu tiqilib turgan mush, mushak tosh qotishi мышечный панцирь deb ataymiz mana shuni yo'qolishiga yordam beramiz endi minglab odamlar bilan ishladim minglab odamlarni vahimadan chiqarishiga e, izlandim o'rgandim va tajribam bor sizda ham shunaqa holatlar bo'layotgan bo'lsa vaqtingizni ketkazmang tomog'imda bir narsa tiqilib turibdi deb har xil joylarga ayniqsa fol e, haligi jodu degan joylarga bormang bu shirk bu e, yaratganga qarshi ishlar e, nevroz holatida mana shu narsa bo'lishi simptomi bor va mutaxassisga uchrang albatta tomog'ingizdagi mana shu tiqilib turgan joy mana shu yuz foiz yo'qolib ketadi murojaat qiling to'qsonlik to'qqiz yuz qirq to'rt qirq olti o'n ikki psixomed klinikasi rahbari va psixiatr psixoterapevtiman bizning kanalimizga obuna bo'ling va albatta nevroz haqida bilimlar olib bu nevroz holatidan chiqib keting